Yer oldi bilan bo'ldi. Puli. 90 500 ming so'm kurashasan. Yonboshda yo'q, chestigi bo'lsa oladi. Bizni nevara qani, polvon. Ha, salik. Biz kichkina nevarani jo'natdik qoldi. Parton kesang kurashtiraman. Halol olur, halol olur. Shu bola yiqitdi. Yonbosham urdi, halol demadim boshqa. Bor zotingda. Ha? Ko'ringizmi? Demak, zotni olaveradi o'zi, o'zi sen deyapti. Yaxshi bakollik qilasan, mana shu ikkovini ham rishat qilib, sporni bo'lmasa chiroyli kurashadi. Mana shu ikkalasi. Mana shu yerga kurashdi. 500 ming so'm zot aytildi ikkalasi. Mana shu yerga kurashdi. Ey polvonlar ishi. Bana zo'ring kelasan. Tovatni ko'targandan keyin chiqmayman desam, umuman kurashtirmayman. O'ylab ko'tar. 1988-yil tug'ilgan yigitlardan 700 ming bitta tovoq. 700 ming bitta tovoq. Parsiz O'zbekiston jamoa xo'jaligida 88-yillarda tug'ilgan yil tovog'ini 700 minglik tovog'ini Islom polvon ko'tardi. Bitta qarsa Islom beqaka, amak beqaka. Yo'q, ne bitta beqkida davraga chiqdi Islom, gapirma. Gapirma. Bitta zal bo'lsang ham, ukang bo'lsa ham, menga farqi yo'q. Bu qara. Sen men taniyman. Chiqib kelding yurak urib kurashasan. 700 mingga beka. Yana bundan 300 minglik tovoq qo'yuvdi. 1 million ikkalasiga. Mana 300 ming, 1 million so'm. Bitta qarsa o'zini ikkalasi kurashadi. Gapirma. Bittasi Sharsavizda Nodirxonni o'g'li, bilmasalar bilib qo'yinglar. Bu Islom O'zbekiston jamoa xo'jaligidan Islom polvon. Laqabi aytmayman. Panda. Kurashadi. Ixtiyor akani hisobidan 700 ming so'm, 100 dollar bo'ldi. Bor kurash. Bor. Endi kami ham qolgani yo'q. Hali to'yga bunday qilgan, bitta Navro'zni bergani shu. Islom polvon bilan Islom polvon bilan Behruz polvon olishadi deganlar bitta qarsak chalsin. Ilkdan qochib chiqib borolmaysan jo'rak. Chiqaman deb kelding, bunga qarab turib gapirib, uni qo'ymayman men. Qayerga bir kun bo'lsa ham davrani olib aytgan polvonimni olishtirib bor kelib. 1 million 200 ming 100 dollar dedim. Bor. Buni aytgan nima qilasan meni gapirtirib. Bitta qarsak ursa oshda og'ayni uyingga borib mehmon qil. Bilmayman men qolgan. Qarindoshmi u? Mana 300 minglik boya qo'shilgan, siz 200 qo'shasizda 500 qilib berasiz. 700 qo'lida turibdi. Mana. Bag'asini olib qo'ying, qaysi qilsa berasiz. Kesin men bakon tayinlayman. Yo'q. Zotini bilib nima bo'ladi? Ey, eshitamiz. O'zbekiston jamoa xo'jaligidan Abbos polvon yiqitdi, halol. Bor zotingda. Chiqaman desa qo'yaman. Iziga chaqirmayman, qo'limda tovoq turibdi. Bunga qarasang, olsam olsa olishtiraman. Bo'ldimi?